assalomu alaykum hurmatli ustozlar va abituriyentlar mana bu testni yechimini ko'ramiz to'g'ri burchakli uchburchak tomonlari k teng o'n ikki santimetr l e, 15 besh santimetr berilgan uning yuzasini hisoblang bu ko'rib turgan figuramiz to'g'ri burchakli uchburchak e, buni yuzasini topmoqchi bo'lsak bir e, d bilan k ni ya'ni d katet bilan k ka katetni ko'paytirib ikkiga bo'ladigan bo'lsak yuzasi kelib chiqadi e, bizda esa d katet berilmagan o'shaning uh, uchun pifakor teoremasi yordamida d katetni uzunligini topib olamiz pifagor teoremasi katetlar kvadratlarini yig'indisi gipotenuza kvadratiga teng d kvadrat plyus k kvadrat teng l ning kvadratiga o'sha yerdan d tomonni uzunligini topamiz d kvadrat barobar l ning kvadrati minus k ning kvadrati bo'ladi agar o'sha yerdan d ni o'zini topib oladigan bo'lsak mana bu kvadrat bu yoqqa ildiz bo'lib o'tadi l ning kvadrati minus k ning kvadrati bo'ladi d barobar ildiz ostida limiz bizga 15 ga teng 15 ga teng kvadrat minus kimiz esa 12 ga teng A bu yerdan <coughs> Tak, ildiz ostida 15 ning kvadrati 225 minus 140 ikki yuz yigirma beshdan bir yuz qirq to'rtni ayiradigan bo'lsak d barobar ildiz ostida sakson bir kelib chiqadi e, sakson birdan to'qqiz kelib chiqadi biz bilamiz endi uchburchakni yuzasini formulasini yozyapmiz s barobar bir taqsim ikki d ko'paytirlgan k ya'ni ikkita tomonni ikkita katetni ko'paytmasini yarmiga teng deylik barobar 1 taqsim ikki d tomon uzunligimiz 9, k tomon uzunligimiz esa 12. bundan 54 sm kvadrat kelib chiqadi